Abdulaziz aka, menda 1-darajali eshitish pastligi aniqlandi. Hozir eshitish apparati taqishim kerakmi shunda? Hop, bunaqa holatda 50-50, sababi sizni yashash hayotingiz tarzidan kelib chiqadi. Kimdirlarda bo'ladi passivniy obraz жизни yoki bo'ladi kimdirda aktiv. То есть passiv deganda kimdir o'zi bitta o'zi ishlaydi, kompyuterda odamlar bilan kam muloqot qiladi. Birinchi eshitish daraja degani bu pichirlab gap, то есть shopotniy rechi eshitmaydi degani. Bunaqa holatda mana men siz bilan hozir gaplashyapman, 50-60 balandlikda ovozim chiqadi. Buni deyarli yetarli bo'ladi eshitish uchun. Xo'p, aktivniy obraz жизни bo'lgan holatda odamni yopiq xonada birga bir eshitadi-yu, lekin uje odam ko'paygani hisobiga, uje qo'shimcha shovqin bo'lgani hisobiga atrofda eshitishi kimdir ovozi yo'qolib qoladi, kimdir ovozi boshqacha chiqadi. Ba'zi odamlarda hayot tarzi aktiv bo'lgani hisobiga o'sha o'qish paytida yoki ish paytida odamlar bilan muloqot qilgani hisobiga o'sha har bitta tovushni eshitib, unga o'sha savolni eshitib, unga to'g'ri va aniq javob berish muhim bo'lgani hisobiga apparat taqish kerak va samarali bo'ladi. O'sha holatlarda bilish uchun o'sha bizning klinikaga kelib, o'sha hozirgi holatda audio soha apparat, внешний receiverli soha apparatlarimiz bor. Bu misol bunaqa zaryadniy stansiyasida bo'ladi. Unda o'sha receiver simi chiqib turadi, qulon orqasiga taqiladi. O'sha ko'rinish jihatidan ko'rinmaydi. Funksionalность imkoniyati bo'yicha u faqat sizga soha apparat bo'lib xizmat qilmaydi, hamda naushnik, то есть hozirgi современный gadjetga o'xshab telefoningiz bilan ulanib, musiqa eshitib, telefonda gaplashib, bemalol o'sha o'zingizni hayotingizda дополнительный yordamchi sifatida gadjet qilib ishlata olasiz. Xo'p, endi uni ham har xil modeli bo'ladi. Bo'li byudjetnidan boshlab standart biznes premiumga qarab ketadi. Соответственно, o'shani bilish uchun bizning klinikaga kelib, o'sha probniy apparat o'zingizga mosini taqib, o'shani 2-3 kun muddatli sinovda uyingizda, uy sharoitida, ish sharoitida taqib bilishingiz mumkin. Sizga qanchalik apparat foyda berayotgani, bermayotganligi, sizni o'sha qaysi moment uyda eshitishim shart emas, ish joyimda o'sha misol klientlar bilan muloqot qilayotganimda ularni eshitib, ularga javob qaytarishim muhim bo'lgani uchun o'sha ko'plar ish joyida faqat taqadi. Agar sizda ham eshitish bilan bog'liq muammolar kuzatilayotgan bo'lsa, Phantom klinikasiga murojaat qilishingiz mumkin.